Assalomu alaykum, efirda hafta ichida informatsion dastur, studiyada Egamnazar Abdulboqiyev. Yaqin daqiqalar ichida Toshkent kimyo-texnologiya institutida hafta davomida bo'lib o'tgan voqea va hodisalar rivoji bilan tanishtirib o'tamiz. 17-18 oktyabr kunlari Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetida oliy ta'lim muassasalarida tutorlar faoliyatini samarali tashkil etish mavzusida o'quv seminari bo'lib o'tdi. Ushbu o'quv seminarida Toshkent kimyo-texnologiya institutining yoshlar bilan ishlash, ma'naviyat va ma'rifat bo'lim boshlig'i Ravshan G'oziyev boshchiligida institutimizda faoliyat olib borayotgan barcha tutorlar ishtirok etishdi. Toshkent kimyo-texnologiya instituti o'z loyiha va ishlanmalari bilan Innovik 2022 forumida ishtirok etdi. Xabaringiz bor, oliy ta'lim muassasalarining ilmiy va innovatsion faoliyati bo'yicha birinchi xalqaro forum o'z ishini boshladi. Uning doirasida O'zbekiston va xorijiy mamlakatlar vakillari tomonidan yaratilgan va yaratilayotgan innovatsion texnologiyalar, alternativ va energiya tejamkor mahsulotlar, yashil innovatsiyalar taqdim etilmoqda. Ushbu forumda Toshkent kimyo-texnologiya institutining professor-o'qituvchilari bir qator loyiha va ishlanmalar bilan qatnashdilar. Toshkent kimyo-texnologiya institutida intellektual mulk konsultativ markazi Davlat unitar korxonasi ishtirokida seminar bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021 yil 28-yanvardagi intellektual mulk obyektlarini muhofaza qilish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PQ 4965-son qarori ijrosini ta'minlash va intellektual mulk konsultativ markazi Davlat unitar korxonasi hamda institut o'rtasida imzolangan bitimning 5-bandiga asosan institut huzuridagi texnologiyalar va innovatsiyalarni qo'llab-quvvatlash markazida joriy yil 19 oktyabr kuni ixtiro va foydali medalga talabnoma tayyorlash, ish yuritish va ekspertiza jarayoni mualliflik huquqi obyektlarini deponentlash mavzusida seminar tashkil etildi. Yigirma oktyabr o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kun hamda adiblar xiyoboni tashkil etilganligining 2 yilligi munosabati bilan yoqilg'i va organik birikmalar kimyoviy texnologiyasi fakulteti talabalari ishtirokida adiblar xiyobonida ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Tadbir davomida fakultet talabalari tomonidan O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq shoiri Ibrohim Yusupov hamda O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Oripov ijodlaridan she'rlar ijro etildi. Tadbir ko'tarinki kayfiyatda davom etdi. Hatto talabalar o'zlarining ijod namunalaridan she'riy satrlar keltirishdi. Noorganik moddalar kimyoviy texnologiyasi, silikat materiallar, nodir kamyob metallar texnologiyasi kafedrasi professor-o'qituvchilari Jonan Alimjonova, Umar Yahyayev, Siroj Shamatovlar talabalar turar joyiga tashrif buyurishdi. Tashrif davomida kafedra kunlari doirasida men institutim haqida nimalar bilaman mavzusida davra suhbati o'tkazildi. Tadbir davomida institut haqida yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar yuzasidan talabalarning samimiy fikrlari eshitildi. Tadbir yakunida kafedra dotsenti Jonan Alimjonova tomonidan talabalar uchun maslahatlar va tavsiyalar berildi. 21 oktyabr o'zbek tili bayrami kuni munosabati bilan adiblar xiyobonida joylashgan Alisher Navoiy haykali poyiga gullar qo'yildi. Toshkent kimyo-texnologiya instituti jamoasi professor-o'qituvchilari, tutorlar hamda talaba-yoshlar gul qo'yish marosimida ishtirok etishdi. Shuningdek, O'zbekiston qahramoni Ibrohim Yusupov haykali oldida til bayramiga atab ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Unda yozuvchilar uyushmasi mas'ul xodimi Dilfuza Qarshibayeva mehmon sifatida ishtirok etib, o'zining iliq fikrlarini bildirdi. 21 oktyabr o'zbek tili bayrami kuni munosabati bilan oziq-ovqat mahsulotlari texnologiya fakultetida bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Tadbirda dekan o'rinbosarlari, tutorlari hamda faol talabalar ishtirok etishdi. Tadbirning badiiy qismida universitetning ijodkor talaba-yoshlari tomonidan kuy-qo'shiqlar va she'rlar ijro etilib, sahna ko'rinishlari va milliy raqslar namoyish etildi. 21 oktyabr kuni institutimizning atom jamoasi qonoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining chorak finalida ishtirok etib, faxrli 3-chi o'rinni egalladi hamda yarim finalda ishtirok etish imkoniyatini saqlab qoldi. Ajdod tili, avlod tili, davlat tili. Dunyoning qadimiy va boy tillaridan biri bo'lgan o'zbek tili xalqimiz uchun milliy o'ziga xoslik va davlat mustaqilligining ramzi.
ulkan ma'naviy qadriyatidir. 21 oktyabr kuni institutimizning talabalar turar joyida menejment va kasb ta'lim fakulteti, o'zbek tili va professional ta'lim kafedrasi jamoasi tomonidan tashkillashtirilgan ajdod tili, avlod tili, davlat tili mavzusida tadbir bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi Prezident Administratsiyasi va Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligining topshirig'iga asosan 17-22 oktyabr kunlari yoshlarning taklif va istaklarini o'rganish hamda ijtimoiy-iqtisodiy muammolarni hal etish bo'yicha Nukus shahar tajribasini Andijon viloyatida joriy etish, yoshlarga oid ijtimoiy-iqtisodiy muammolarni hal etish maqsadida Toshkent shahridagi faoliyat yuritayotgan 12 ta oliy ta'lim muassasasining 12 nafar prorektorlari Andijon viloyatiga xizmat safarida bo'lishdi. Toshkent kimyo-texnologiya institutining yoshlar masalalari va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha birinchi prorektori Bahodir Boborajabov Andijon viloyati Andijon shahri ishchi guruhida ushbu xizmat safarida ishtirok etdilar. Ishchi guruh vakillari Andijon viloyatidagi 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarni har biri bilan muammolarini, taklif va tashabbuslar yuzasidan birma-bir suhbatlashishdi. 22 oktyabr kuni noorganik moddalar kimyoviy texnologiyasi fakultetida Zakovat haftaligi 2022 turnirining grand final bahsi bo'lib o'tdi. Final bahsini moliya va iqtisod ishlari bo'yicha prorektor Bobromon Qodirov va talabalar orasida ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlash bo'yicha rektor maslahatchisi Olimjon Akramov ochib berishdi. Grand finalda ishtirok etayotgan barcha jamoalarga omad va zafarlar tilashdi. Yakuniy natijalarga ko'ra 1-o'rinni Green Card jamoasi, 2-o'rinni Million Ilinjida jamoasi, 3-o'rinni Kimyogar jamoalari egallashdi. Grand final yakunida yoshlar masalalari va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha birinchi prorektor Bahodir Boborajabov so'zga chiqib, bugungi final uchun ishtirokchilarga O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi Institut boshlang'ich tashkiloti, noorganik moddalar kimyoviy texnologiyasi fakulteti jamoasiga va turnir tashkilotchilariga minnatdorchilik bildirdi. Final bahsida ishtirok etgan barcha jamoalarga tashakkurnoma, g'oliblikni qo'lga kiritgan jamoalarga diplomlar topshirildi. Shuningdek, 3-o'rinni egallagan jamoa a'zolarining har biriga 600 ming so'mdan, 2-o'rinni egallagan jamoaning har bir a'zosiga 700 ming so'mdan, 1-o'rinni egallagan jamoaning har bir a'zosiga 800 ming so'mdan pul mukofotlari berilishi belgilandi. Kunigacha Toshkent kimyo-texnologiya institutining yoshlar masalalari va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha birinchi prorektori Bahodir Boborajabov boshchiligida yig'ilish bo'lib o'tdi. Unda talabalar turar joyida talabalar bilan o'tkazilayotgan umumprofilaktik tadbirlar saviyasi va sifati, ma'naviy ma'rifiy ommaviy tadbirlarni tashkil etishdagi muammo va kamchiliklar, talabalarni talabalar turar joyiga joylashtirish yakunlari va tashkil etilgan shart-sharoitlar va turli masalalar yuzasidan yoshlar bilan ishlash ma'naviyat va ma'rifat bo'limi, talabalarni turar joy bilan ta'minlash ishlarini muvofiqlashtirish bo'lim boshliqlari, yoshlar bilan ishlash bo'yicha dekan o'rinbosarlari, institut psixologi, tarbiyachi pedagoglar hamda tutorlar ishtirokida ko'rib chiqildi. Yig'ilish qatnashchilari o'zlarini qiynab kelayotgan muammo va kamchiliklar, takliflari to'g'risida o'zaro fikr almashishdi. Ishtirokchilarga yangiliklar va amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar tanishtirib o'tildi hamda tegishli ko'rsatmalar berildi. Dasturimizdan o'rin olgan xabar va lahalar shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.